Bilasizmi? Siz jinnisiz. Bilaman juda yaxshi. Sizdan nafratlanaman. Kechayam aytovding. Sizchi siz odammaysiz. Biror bir man eshitmagan gapni gapirgin jonim. Sizni-chi o'sha o'ldirgan odam savobga qoladi. Jannatiy bo'larkansan-da unda. Voy, nimaga? Axir mani jonim sani qo'lingda-yu jonim. Avramang mani. Jonim desamchi, Hecham de. Ishonmayman baribir ham. Sani sevaman jonim desamchi, Mani ham yangi gap eshitgim kelyapti. O'zimni fishkami o'zimga tashlayapsanmi? Eta qoling, kutyapman. Я тебя хороший вижу, баба Яга. Nima deyapsiz? Axir men ruschani tushunmayman-u. Zato hech qachon mandan eshitmagan gaping onash. Tarjimasi nima buni? Sani yaxshi ko'raman. Men esa sizni sevaman. Yana bitta ayt jonim. Yoqmay qolsin-da.